Assalomu alaykum do'stlar, siz Atech Uz kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda sloy turlari haqida gaplashamiz va birma-bir o'rganib chiqamiz. Sloy nima, sloy nechta tur bor, barcha savollaringizga ushbu video darsligimizdan javob olasiz degan umiddaman. Undan oldin esa kanalimizga do'stlar obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringizni kommentda qoldirishingiz mumkin. Komment qoldirish albatta bepul. Aynan siz obunachilarim uchun. Bo'lmasa biz boshlaymiz. Keling, faylga bir oddiy rasm tashlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz razmer sal kichraytiramiz. Mana do'stlar, keling endi bu rasmni kopya qilamiz. Yo'q do'stlar, keling ushbu rasmni tashlaylik, uni chiqib kopya qilmaymiz. Ctrl T, razmer kichraytiramiz. Ko'rib turibmizki, hozir bu yerda 3 sloyni ko'rishimiz mumkin. Barcha sloylarimiz hozircha oddiy sloy turiga mansub. Keling birinchisini smart sloyga aylantiramiz. Buning uchun o'sha sloyni ustiga sichqonchamiz chap tugmasini bosamiz. Bu yerdan smart obyektni ustiga bir marta bossak, ushbu smart sloyga aylanadi. Ya'ni oddiy sloy bilan smart sloyni farqi nimada? Hozir buni bilib olamiz. Buning uchun keling oddiy bir sloyga effekt beramiz. Filter bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan iskajeniy valna berib ko'ramiz. Oddiy bir valnani beramiz. Mana do'stlar, ikkinchisiga ham xuddi shu effektni beramiz. Skajeni i valna. Okay. Ko'rib turganingizdek, mana smart sloy, ushbu smart sloy turga mansub, bu esa oddiy sloyga. Buni qanday farqlayapsiz degan savolni berishingiz tayin. Buni sabab oddiy. Ushbu sloyimiz oynasiga o'tadigan bo'lsak, ushbu sloyni ustida qayta ishlolmaymiz, ya'ni effektni qayta nastroyka qila olmaymiz, yoki bo'lmasa effektni ustida qayta ishlashimiz yo'q. Ya'ni nima desam ekan? Uje effekt berdingizmi, tamom. Shu holiga turadi. A smart sloyda esa unda emas do'stlar. Effektni berdingizmi yoki biron bir effekt tashladingizmi ushbu sloyga? O'z holiga qaytarsangiz bo'ladi, ya'ni Ctrl Z ni bosmay turib ham shu o'zini holiga qaytarsak bo'ladi. Buni yo'li oson, masalan mana ko'zchani ustiga bir marta bosamiz, oddiyga aylanadi. Yoki bo'lmasa uni ustiga qayta ishlasangiz ham bo'ladi smart sloyda. Effektni ustida qayta ishlab ko'ramiz. Buning uchun valna yozuvini ustiga 2 marta bosamiz sichqonchamizni. Mana keling, oddiy bir effektga aylantiramiz. Mana bunday so'zladik. Shu tariqa ishlasak bo'ladi. Okay. Mana do'stlar, qayta ishlab ham oldik. Smart sloy bilan oddiy sloyni farqi shunda. Keling endi boshqa sloy turlari ham bor. Buni biz ko'p eshitganmiz. Oddiy aylantiraylik buni o'z holiga. Mana keling, text sloyimiz ham bor. Text bu oddiy matn-ku deyishlaringiz mumkin. Yo'q, bu ham bir sloy turiga kiradi. Ya'ni keling salgina matnni kattalashtiramiz. Ctrl T. Endi vektorli sloy turlari ham bor. Keling bir val figurani chizib olamiz. Mana do'stlar, endi biron ushbu rasmni boyagi faylimizga olib o'tamiz. Salgina razmerini kichraytiramiz. Ctrl T. Mana do'stlar, endi bunga keling bir rang beramiz, ya'ni svetlarni to'g'rilab chiqamiz, ya'ni svetol balans ustiga bosamiz. Mana do'stlar, shu tariqa rang berib ishladik. Endi bu yerda hozir biz ko'rib turibmizki, 1 2 3 4 5 sloy tur mavjud. Ya'ni bu turlarni mana bu yerdan bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, birinchi sloy turimiz filter dilya pikselni deyilyapti. Agar ustiga bosadigan bo'lsak, faqat mana shu turdagi sloylarni biz ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, effekt ishlatgan sloylarimiz barchasi ushbu sloy turiga kiradi. Mana do'stlar, ikkinchisi kadeksiya, ya'ni rang, yorug'lik, shunga o'xshash ishlasangiz agar sloylar bilan, mana ustiga bosadigan bo'lsak, svetoy balans bilan ishladik. Bizda mana ushbu rang sloyimizga rang berganmiz. Mana bu yerdan ko'zchani bosadigan bo'lsak, farqini bilishimiz mumkin. Bu ham bir sloy turiga kiradi. Keyingisi do'stlar text sloyiga kiradi. Text ustiga mana do'stlar bir marta bosamiz. Text sloy turi mana shu T
tekstimiz mana shu turga kiradi. Keyingisi figuramiz, ya'ni vektorli sloy turlariga kiradi. Ya'ni bir dona figuramiz borligi uchun bu yerda faqatgina vektorli sloy turi mavjud, ya'ni ushbu sloyimiz. Keyingisini ustiga bosadigan bo'lsak, bu smart sloy, ya'ni sloyimiz ustida qayta ishlashimiz mumkin bo'lgan sloylardan bittasi bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek 5 ta sloy turi mavjud. Sloy turlari bilan ham tanishib chiqdik birma-bir. Darsligimizdan bir nimani o'rgandingiz degan umiddaman. Keyingi darslarda ushbu sloy turlari bilan albatta foydalanib, ishlanib, o'z ustimizda qayta-qayta ishlab, mutaxassis, ya'ni professional darajaga yetishamiz. Darsdan bir nima olgan bo'lsangiz, agar like tugmasini bosib qo'ying. Kanalimiz manzur bo'lgan bo'lsa, obuna tugmasini bosib unutmang do'stlar. Savollar tug'iladigan bo'lsa, agar bemalol kommentda qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr, salom.